Mashin mashina bilan avariya bo'lib ketib qo'yganda. Murod tog'dan kelayotgan bo'lgan. Assalomu alaykum. Murod Xondorayev yo'l transport hodisasiga uchrab vafot etdi. Bugun 19-iyul kuni MMA jangchisi Osiyo ayig'i nomi bilan tanilgan Murod Xondorayev Chorvoq suv ombori yo'lida yuz bergan yo'l transport hodisasi oqibatida vafot etdi. Bu haqda Qalampir uz manbasi xabar qildi. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan rasmiy idoralar hozircha ma'lumot bermadi. Voqeaga guvoh bo'lganlarning aytishicha, marhum sportchi BMW rusumli avtomobilda katta tezlikda harakatlangan. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot kotibi Bobur To'laganov Murod Xontorayevning vafot etganini tasdiqlab ta'ziya bildirgan. Ma'lumot uchun Murod Xontorayev 1987-yil 4-iyul kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Faoliyati davomida 15 ta jang o'tkazgan va 12 ta g'alabaga erishgan. U O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi vitse-prezidenti edi. Birovni urib tepmasam, mendan qo'rqish kerak emas, ne qo'rqadi? Men o'z tabiatdan shunaqa odamman, harakat qilaman, hech kim qo'ynini ortmasligi. Endi kimlarni qo'ynini ortgan bo'lsam, men bor uzr so'rayman hammaligidan. Endi kimlarni ko'ngini ortgan bo'lsam, men bor uzr so'rayman hammaligidan.